Bu yerda ko'rsatilishicha, Rossiyadagi Gentra avtomobilining eng oxirgi pozitsiyasining narxi 659 ming rubl ko'rsatilgan. Bu summa dollarda 8553 dollarni tashkil qiladi. Agar bu narsani naqd pul to'lab oladigan bo'lsangiz 597 ming rublga tushadi. Bu narx dollarda 7749 dollarni tashkil qiladi. Xuddi shu pozitsiyadagi Gentra O'zbekistonda 138 million so'm. Agar shu summa dollarga chaqadigan bo'lsak, 13339 dollarni tashkil qiladi.